insonlarni axtaringki ular bilan suhbat qurmoq yaxshi kitob o'qimoqqa barobar bo'lsin shunday kitoblarni axtaringki mutolaasi faylasuflar sifatiga teng bo'lsin assalomu alaykum aziz kitobxonlar bugun biz sizlar bilan shukullo yusupovning kafansiz ko'maganlar asari haqida so'z yuritamiz o'zbekiston xalq shoiri alisher navoiy nomidagi davlat mukofoti sovrindori ellit ordenlari sohibi chuqullo yusupov bir ming to'qqiz yuz yigirma birinchi yili toshkent dahasining olmazor mahallasida ziyolilar oilasida tavallud topadi kafansiz ko'maganlar asari bir ming to'qqiz yillarda yozila boshlagan bo'lsada istiqlol shibadalari esa boshlagan bir ming to'qqiz yillarga kelibgina dunyo yuzini ko'radi kafansiz ko'maganlar shuronlar zamonida vatan hoyini bosmachi chet el josusi kabi tamg'a bo'xtonlar bilan sibirlarga sulgun qilingan yo'q qilingan turkiston ziyolilari haqida ma'lumot uchun 1937 yili 10 yanvardan 1938 yili 1 yanvargacha bo'lgan vaqtda o'zbekiston bo'yicha jami o'n kishi bosmachi degan tamg'a bilan qamoqqa olingan ulardan 3613 kishi otuvga yetti ming sakson yetti nafar inson o'n yil muddatga qamoq jazosiga hukm qilingan tarix qancha ko'p insonlar tomonidan yozilsa shunchalik ravshan va foydali bo'ladi kafansiz ko'milganlar shukurlo juda jozibal nom bergan asarga kitob tili juda sodda shukurlo ortiqcha jilo qo'shmasada kundaligi qanday yozilgan bo'lsa shunday erkin yozgan boshidan o'tkazgan qiyinchiliklarini to'g'rirog'i xo'rliklarni eslash insonni yana bir karra og'ir azobga ro'bara qiladi uni yozish esa qatag'onlik davri tasviri undan ham og'iri o'zining xalq dushmani deb ayblanishi haqida yozish mahbusligini eslash qamoq voqealari lager hayoti so'zsizlik bularning haqqoniy tasviri shukrlonning kafansiz ko'miginlarida yaqqol ifodalangan asarning yana bir ahamiyati jihati uning mazkur mavzudagi yagona asarligida ushbu xotira roman o'quvchiga qotag'on davri haqida tirik lavhalarni namoyish etadi kitob deohada shunday bitikka duch kelasiz bu kitob ozod turkiston yo'lida qizillarning o'qlariga nishon bo'lgan kafansiz ko'miganlar tirik ruhlar mahmudxo'ja behvudiy cho'lpon abdulla qodiriy g'ozi yunus o'g'li usmon nosir ubaydulla xo'jayev kabi ma'sum va mazlum millonlarning aziz xotirlariga bag'ishlanadi ha kafassiz ko'milganlar nohaq qurbon bo'lgan sud hukmidan burun non nishonsiz yo'q qilingan tirik ruhlar asl o'g'lonlar haqida bu asar egilgan bukilgan ammo sinmagan haqiqat mustahkam iroda haqida kitobxon endi adolatsizlik nimaligini biladi tuhmat azoblari qanaqa bo'lishi haqida jonli tasavvur qila oladi mutolaa qiling qarshingizdagi ko'zgu mutlaqo begona emas ichki hissiyotlaringiz shaffofligi uning yorqinligi kafotlanishiga ishonch hosil qiling taqdiringizdagina mazkur to'plam sizning doimiy hamrohingizga aylanadi ushbu kitobni albatta mutolaa qiling qarshingizdagi ko'zgu mutlaqo begona emas ichki hissiyotlaringiz shaffofligi uning yorqinligi kafolatlashiga ishonch hosil qilgan taqdiringizdagina mazkur to'plam sizning doimiy hamrohingizga aylanadi ushbu ajoyib kitob sizning kitob javoningizdan o'rin oldi degan umiddamiz